Aziz yurttaşlarımız diqqatiga. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi Xorazm viloyati bo'limi tomonidan viloyatimiz bo'ylab Xorazm yulduzlari ishtirokida xayriya gala konsert dasturlari bo'lib o'tadi. Yurt qalqoni Jaloliddin shiori ostida o'tkaziladigan dasturlar 29 mart kuni Xonqa tumani Sarapayon madaniyat markazida 14:00 da, 30 mart viloyat musiqali drama teatrida 15:00 da hamda 19:00 da, 31 mart Bog'ot tumani madaniyat markazida 14:00 da 1 aprel Xazarast tumani folklor teatrida 14:00 da 2 aprel Xiva tumani 12 son musiqa va san'at maktabida 14:00 da 3 aprel Yangi bozor tumani Boshqirt shayx madaniyat markazida 14:00 da 5 aprel Gurlan tumani Nurobod madaniyat markazida 14:00 da 6 aprel Shovot tumani amfiteatrida 14:00 da 7 aprel Yangiariq tumani Qo'riqton madaniyat markazida 14:00 da 8 aprel Xiva shahri pedagogika kollejida 14:00 da 9 aprel Tuproq qal'a tumani 6 son musiqa va san'at maktabida 14:00 da hamda 10 aprel Qo'shko'pir tumani madaniyat uyida 14:00 da bo'lib o'tadi. Telefonlar 97 510 40 04 90 725 07 25. Dastur homiysi Milliy shirinliklari. Hamkorlar Esipol Teleradio kompaniyasi hamda Terra Studio. Barcha muxlislarni taklif etamiz.